GMC traklarni ichida ham chiroylisi mana shu bo'ladi. Trak pikap mashina ichida. Chiroyli ishlagan, mordan ham o'zgacha stilda. Diskalar ham o'ziga yarasha turadi. Katta katta diskalar 22. O'zichlari. Ular ichida eng sifatli kojalar mana shu Denali, GMC Denaliga ishlatiladi. Qalin kojalar, sifat. Tikilishlari ham boshqacha. Bular Skorslar, GMC'larni hammasi mana shunaqa bir xil ichak. Monitor ham xuddi shunaqa yoniga gorizontalniy joylashgan. Orqasi derazalar bar katta. Start stop hammasi shu joyda joylashgan GMC'lar. Bu yangi mashina. Orqasi derazalar mana ko'tarsa, ham terim joyi bor. Bu ключ, balonni ключ. Mana bu yerda pistoletni bekitib qo'yaman desanglar joyi bor. Bundan ikkita. Mana bu yerda ham bor bitta. Bu tirsak qo'yib ketgani, stakanda choylarni qo'yib olib ichib ketiladi. Orqa katta mana. Bo'lishi mumkin emas. Orqadan ko'rinishi buni bossanglar, polni ochiladi. Knopkasini bossanglar, tepani o'zi yarimta ochiladi. Ba'zilarida ham bitta kolonkalar joylashgan bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas.